Barchaga bonjour madam. Biz Paris shahriga qo'ydik qadam. Assalomu alaykum do'stlar. Biz Yevropaning eng chiroyli shaharlaridan biri bo'lgan Parijdamiz. Oh ma douce souffrance. Pourquoi s'acharner, tu recommences. Demak do'stlar, sizlar bilan birgalikda bugun Parij bo'ylab ajoyib sayohatimizni boshladik. Qani bo'lmasam biz ketdik. Parijdagi ilk manzilgohimiz Sharp de Gaulle markazida joylashgan, hozirda sizlar ekran qarshisida tomosha qilib turgan Trimpoil majmuasi bo'ldi. Ushbu majmua 1806-yil qurilgan bo'lib, uning balandligi 50 metrni tashkil etadi. Parijda ko'rgan ikkinchi tarixiy inshootimiz esa Parijning markaziy ko'chalaridan birida joylashgan Napoleon Bonapartning ajoyib haykali bo'ldi. Do'stlar, Parij bo'ylab sayohatimiz davom etmoqda. Hozirda biz Sena daryosining qoq markazida turibmiz. Ko'rib turganingizda orqamizda Sena daryosi oqib o'tmoqda. Va Sena daryosining o'ng tarafida esa, o'ng qirg'og'ida esa dunyodagi o'sha mashhur minora, ya'ni Eiffel minorasi turibdi. Qani bo'lmasam biz birgalikda Eiffelga tomon yo'l olamiz. Qani, ketdik. To'rtinchi ajoyib manzilgohimiz Eiffel minorasiga yetib keldik. Ana endi menimcha sizlar bilan birgalikda bu minorani zabt etishimiz kerak. Shu o'rinda bu minora haqida sizlarga qisqacha ma'lumot aytadigan bo'lsam, Eiffel minorasi 1889-yilning 31-mart sanasida Gustave Eiffel tomonidan bunyod etilgan. Ushbu minoraning balandligi 324 metrni tashkil etib, o'sha davr arxitekturasi uchun bu g'oyat ulkan natija bo'lgan. Hozirda esa sizlar bilan birgalikda o'sha 324 metrga chiqamiz, ketdik. Lekin undan oldin biz 324 metrli navbatda turishimiz kerak. Eiffel minorasiga biz zinapoyalar orqali chiqishimiz ham mumkin edi, lekin bu shuni anglatadiki, bir marotaba Eiffel minorasiga chiqib tushish bu 19 marotaba 9 etajli ko'p qavatli binoga chiqishga teng bo'ladi. Shuning uchun eng qulay vosita sifatida biz liftni tanladik. Mana do'stlar, va nihoyat Eiffel minorasining 2 qavatiga chiqib oldik. Shahar go'zalligini shu yerdan sizlarga ajoyib tarzda tomosha qilishingiz mumkin. Men sizlar bilan mana bu ekraningizda ko'rib turgan minoraning eng baland qismiga chiqishga harakat qilamiz. Mana bo'lmasa ketdik.
Eyfel minorasını ko'pchilik shunchaki oddiy minora deyishadi. Yo'q, ular adashadi. Eyfel minorasi bu 12 mingdan ortiq detaldan tashkil topgan metal minora. Sizlar ko'rganingizdek, Eyfel minorasining eng baland nuqtasi, eng tepasiga chiqdik. Bu yerda juda ham kuchli shamol bo'lyapti. O'zingiz buni sovushida his qilishingiz mumkin. Hattoki zo'rg'a yuribsiz bu yerda. Lekin manzara juda ham ajoyib. Qani, ketdik. Eyfel minorasining eng baland nuqtasida mana shunday uni yaratgan insonni uchratishingiz mumkin. Do'stlar, biz minoraning shimoliy tarafiga o'tdik. Minoraning bu qismi yer sathidan 324 metr balandlikda joylashgan, ya'ni Eyfel minorasining eng baland qismi 324 metrni tashkil qiladi. Bu yerdan manzarani tomosha qilishingiz mumkin. Ana endi sekin asta pastga tushamiz. Shunday ajoyib kayfiyatda sizlar bilan xayrlashmoqchi edik-ku, ammo umrimizdagi eng katta xatolardan birini qilib qo'ydik. Ya'ni Eyfeldan zinapoyalar orqali tushishga qaror qildik. Demak do'stlar, Eyfel minorasiga bo'lib o'tgan sayohatimiz o'z yakuniga yetmoqda. Ana endi sizlar bilan birgalikda Parijning boshqa bir ajoyib manzaralarini tomosha qilamiz. Qani bo'lmasdan birgalikda ketdik.